Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi videorolikimiz orqali sarmoyasiz Litecoin kriptovalyutasini ishlashni ko'rsatib o'tamiz. Facewood Pay kashlovga yordamida ishlashimiz mumkin. Facewood Pay kashlovga kirganimizdan so'ngra bu yerda hisobimizda mavjud bo'lgan barcha valyutalarni ko'rsatib o'tadi va shuningdek eng pastida, ya'ni barcha valyutalar qancha daromadni tashkil qilishini bu yerda hisoblab ko'rsatadi va boshqa chiqarib olingan daromadlarni ko'rib kuzatishimiz mumkin. Endi esa mablag' ishlash uchun birinchi navbatda Litecoin kashlok manzilini kopiya qilib olishimiz kerak. Bu yerdan depozit bo'limi orqali barcha kashlok manzillarini kopiya qilib mablag' o'tkazishingiz mumkin. Bu yerdan esa Litecoin kriptovalyutasini topamiz. Topganimizdan so'ngra mana bu yerda ko'rsatib o'tilgan manzili shuni ustiga bosamiz. Bosganimizdan so'ngra to'g'ridan to'g'ri kopiya qilib olindi. Endi esa mablag' ishlash uchun keyingi proyektimizga o'tamiz. Ya'ni bu proyekt yordamida har 10 minutda 225 Litecoin kriptovalyutasini ishlashimiz mumkin. Yuqorida va past bo'limida barcha kerakli bo'lgan ma'lumotlar ko'rsatib o'tilgan. Ro'yxatdan o'tamiz. Captchadan o'tib, to'g'ridan-to'g'ri hisobimizga daromad tushira olamiz. Bu yerda esa eng oxirgi mablag' tushirgan insonlar ro'yxati ko'rsatilgan. Ko'rib turganingizdek 225 Litecoin ishlagan, ya'ni bir xil ishlanadi, vaqtlari farq qiladi. 3 sekund avval, 4 sekund, 40 sekund, 1 minut va shunday farq qilishda davom etadi. Endi esa ro'yxatdan o'tish uchun shu proyekt manzili va Facebook Pay kashlogi ochish to'g'risidagi videorolikni qoldiraman. O'sha yerdan kirib o'rganib, ochib foydalanishingiz mumkin. Bu yerda esa birinchisini tanlaymiz. Second up, ya'ni ro'yxatdan o'tish deb nomlanadi. Ro'yxatdan o'tish uchun kerakli bo'lgan barcha ma'lumotlarni to'ldiramiz. Birinchi navbatda foydalanish uchun biror bir nomni yozamiz. Pochta, elektron pochta manzilini takrorlaymiz, parol yaratamiz, parolni takrorlaymiz. Bu yerga esa hozir kopiya qilib olgan Litecoin kashlok manzilini istavit qilamiz. Bu yerga egalishga qo'yamiz. Bu captchadan o'tganimizdan so'ngra eng pastida register tugmasi joylashgan, shuni tanlab to'g'ridan to'g'ri asosiy ish joyimizga kirib olamiz. Asosiy ish joyimizga kirganimizdan so'ngra quyidagi ko'rinishda hosil bo'ladi. Bu yerda ta'kidlab o'tilgan, ya'ni har 10 minutda siz quyidagi belgilangan Litecoin kriptovalyutasini ishlashingiz mumkin. Bu yerda esa 10 minutda har doim kirib 225 Litecoin kriptovalyutasini ishlay olamiz. Kurs valyutasi qancha yuqori bo'lsa, shu kam berishni boshlaydi. Shu Litecoin o'zining kurs valyutasi mavjud. Kurs valyutasi pasaygan sayin ko'proq Litecoin berishni boshlaydi. Bu yerdan esa mana bu captchani tanlaymiz. Ko'rsatib qo'yilgan I am not a robot. Ya'ni robot emasligingizni tasdiqlashingiz kerak. Tanlaymiz. Ya'ni barcha shu proyekt yordamida har 10 minutda kirib daromad olishingiz mumkin. Faqatgina Litecoin ishlay olamiz. Boshqa proyektlarni ham ko'rsatganmiz. O'shalarni ko'rganingizdan so'ngra Bitcoin, Dogecoin va boshqa bir qancha valyutalar orqali daromad topish ko'rsatib o'tilgan. Endi esa Claim from Facebook tugmasini tanlab to'g'ridan to'g'ri daromadni olishimiz mumkin. Deyarli tekshirmoqda. Endi esa bu yerda ta'kidlab o'tmoqda, shuncha satoshi sizni Facebook Pay kashlogingizga o'tkazildi, ya'ni Litecoin hisobingizga qo'shildi deb ta'kidlab o'tmoqda. Endi esa eng pastida esa boshqa ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin, ya'ni shu vaqt davomida qancha inson chiqarib olganligi va qancha valyuta ko'rsatilgan. Endi esa Facebook Pay kashlogimizga kirgan holatda ko'rsatib o'taman hisobimizga qancha daromad qo'shilganligini. Facebook Pay kashlogiga kirganimizdan so'ngra hisobimizni kuzatishimiz mumkin. Mana Litecoin hisobi bu yerda ko'rsatib qo'yilgan. Agarda mablag' tushganligiga ishonmaydigan bo'lsangiz, videoni ortga qaytarib ko'rishingiz mumkin va shuningdek eng oxirida qancha mablag' tushganligini bu yerda ko'rsatib o'tmoqda. Ko'rishingiz mumkin. Mana 225 Litecoin kriptovalyutasi hisobimizga kelib tushgan sanasi va vaqtlari ham deyarli to'liq ko'rsatib o'tilgan. Shunday qilib har 10 minutda kirib daromad topishingiz mumkin va shuningdek boshqa valyutalarni ham ishlash imkoniyatingiz bor. Barcha ishlash mumkin bo'lgan proyektlar ro'yxati va video roliklari kanalimizda joylashgan va shuningdek mablag' ishlash to'g'risidagi va kerakli bo'lgan barcha ma'lumotlarni siz faqatgina bizni Telegram kanalimizga obuna bo'lganingizdagina doimiy ravishda kuzatib borishingiz mumkin, chunki eng birinchi
Telegram kanalımızda, sonra başka YouTube ijtimoiy tarmoqlarda çıkışını başlaydı. Video roligimiz shundan iborat edi. Keyingi video roligimiz